Endi mana bizga ham, endi bizga kelamiz, qarang. 1984-yili Toshkentga keladi. Eng qizig'i, mana tomoshabinlarga juda qiziq bo'lsa kerak. 8 avgust kuni Toshkentga keladi Andrey Chikatilo. Albatta, nima bilan keladi? Bu o'sha nima, komandirovka, ya'ni bu yerdan o'zini tashkilotiga, korxonasiga u bu narsa olib ketish bahonasida Toshkentga keldi va Toshkent shahrida albatta bu yerda гостиница da, qaysidir mehmonxonada turgan. Eng qizig'i, bu ovga chiqadi. Ovga chiqadi, qayerga deng, Chirchiqqa chiqadi, Bo'stonliq tumaniga chiqadi. Chirchiqqa chiqadida, Chirchiqqa chiqqan paytda bitta ayolni, bu ayolni endi familiyasini haligacha aniqlasha olmas ekan. Ayol ichib olgan bo'ladi, endi yoshlari 20 yoshli bir ayolda, ichib olgan, o'sha Chirchiq daryo bo'yida ayolni o'ldiradi, zo'rlaydi. Burcha ichkariroqqa olib kiradida, o'sha o't o'lanni orasiga olib kirib ayolni o'ldiradi. Rus ayoli bo'lgan bu ayol. Ayolni o'ldiradi va ayolni kallasini olib nimaga tashlab yuboradi Chikatilo. Toshkent, Chirchiqda bo'lyapti, o'zimizda. Ming afsuski, bu la'nati bu bilan ish bitmaydida. Bu O'zbekistonda yana bir qizchani o'ldiradi. Bu voqea Chinoz tumanida, sobiq Karl Marks degan kolxozda bo'lgan, adashmasam, yo sovxoz, yo kolxoz, Karl Marks kolxozida Aqmaral Saidaliyeva degan 10 yoshli qizchani o'ldiradi. Elektrichkada ketayotgan paytda, Toshkent Sirdaryo elektrichkasida, Toshkent Sirdaryo elektrichkasi ketayotganda Aqmaral Saidaliyeva bechora, onasi yo'q, otasi bo'lgan qizcha ekanda, onasiz o'sayotgan qizchani aldab olib tushib, uni ham vahshiylarcha o'ldirib, zo'rlab, uni ham nimaga tashlab ketadi, makka jo'x boyagi nimani orasiga, vahshiylarcha o'ldirib. Va eng bu dahshatli voqealar O'zbekistonda bo'lgan. Chikatilo mana shu yerda ham qotillik qilgan, Toshkent viloyatida, ha. Va eng yomoni, Toshkentdan keyin qovun tarvuz olib, o'zini bolalariga yedirish uchun olib ketgan, iflos.